بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حق سبحانه وتعالى نين توفيق إنايات وهداية بلن بغندن تاريخ سلسلة بارست باريات كان صحبت لرمزنين نوبت تجي منحلسنا باش ليمز بو منحلة ده Allah nasib qilsa, o'zi oson qilib hidoyatini bardavom qilib tursa, sahobalarning tarixlari, sahobalarning yashab o'tgan hayotlari to'g'risida inshaalloh silsilaviy suhbatlarimizni boshlaymiz. Haq taolo bu qilayotgan ishlarimizga o'zi manfaat ato qilsin, qalblarimizga ixlosni o'zi to'ldirsin, tillarimizni haqni gapiradigan zabonlardan qilsin, botiliga og'ib ketishlikdan o'zi bizlarni asrasin. Sahobai kiromlarning hayotlarini o'rganish debochasida jannat bilan bashorat qilingan sahobalar to'g'risidagi mavzuni tanladik. Inshaalloh bugun mavzuga debocha, ya'ni kirish yasaymiz. Alloh nasib qilsa, kelasi kunlarda umrimiz yetib, imkoniyatimiz bo'lib tursa, mavzularga birma-bir kirishamiz. Ahli sunna val jamoa musulmonlarining e'tiqodlariga ko'ra, tiriklik chog'idayoq jannat bashoratini eshitgan 10 ta sahoba to'g'risida sahih rivoyatlar kelgan. Abu Dovudda, Imom Ahmadning musnadlarida, Imom Termiziyning sunanlarida bir qancha turuqlar bilan rivoyatlar bor. Ulardan mashhuri hadis Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhudan qilingan rivoyat bor. U kishi aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Abu Bakr fil jannati va Umar fil jannati va Usman fil jannati va Ali fil jannati va Talhatu في الجنة والزبير في الجنة وعبد الرحمن ابن عوف في الجنة وسعد بن أبي الوقاص في الجنة والسعيد بن زيد في الجنة وأبو عبيدة ابن جراح في الجنة. نبي صلى الله عليه وسلم يتلركي أبو بكر جنته، عمر جنته، عثمان jannatda, Ali jannatda, Talha jannatda, Zubayr jannatda, Abdurrahmon ibn Auf jannatda, Sa'd ibn Abi Waqqas jannatda, Sa'id ibn Zayd jannatda, Abu Ubayda ibn Jarroh jannatda dedilar. Bu Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhuning rivoyati. Rivoyat qilayotgan zotning o'zi ham tiriklik chog'larida jannatga kirishliklarini eshitganlar. Va boshqa rivoyatlari bor. Abdurrahmon ibn Afni jannatga kirishi to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abdurrahmon jannatga emaklab kiradi deganlarini eshitganda bu kishi yig'lagan ekanlar. Va shu o'rinda jannat bashoratini olgan zotlarni inshaalloh hayotlarini o'rganamiz. Jannatga kirishligi aniq bo'lgan zotlar hayotlarida qilayotgan amallarini tark qilishmagan. Jannatiyligining bashoratini olgan zotlar jannatga kirishligi aniq payg'ambardan eshitsalar ham amaldan to'xtab qolishmagan. Bugungi vaziyatdagi odamlar bilan sahobalarning tushunchasini solishtirsangiz, hayrat u hayronda qolasiz. Hozir odamlar bir rakat namoz o'qimasdan, shariatning biror buyruqlarini qilmasdan qalbim toza deb jannatni da'vo qiladi. Tiriklik chog'ida jannatga kirasan san deb aniq
bashorat bergan odamlarga hayotlariga tikilsangiz qo'rquvda yashashgan, ibodatim qabul bo'larmikin, jannat bashoratini olgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudan siz qachon xotirjam bo'lasiz deganda, bir oyog'im jannatga kirib, ikkinchi oyog'im tashqarida tursa xotirjam bo'lmayman deganlar. Qilgan amallaridan faxrlanish, mezon taroziga qo'ydim deganlar. Usmon radhiyallohu anhu hamma jahannamni zikr qilsa, boshqa narsani zikr qilsa indamasakanlar u, qabrni zikr qilsa yig'larkanlar. Jannat bashoratini olgan odam nimaga yig'laysiz desa, qabrda yolg'iz bo'laman, yolg'izlikdan Allohning huzuriga borgunga qadar yolg'iz yotishdan vahshat bosadi derkanlar. Hazrat Ali'ning hayotlarini o'rganamiz. Insonlarning jannat bashoratini olgandan keyin ham hayotlari na qadar islom bilan bog'liq ekanligini, shariatga mahkam ekanligini ko'rib hayron qolasiz. Bugungi ahvolimizni tahlil qilasiz. Alloh subhanahu va taolo jannat bashorati berilgan sahobalar bilan dunyoda amallarimiz muvofiq, oxiratda maslagu makonlarimiz bir bo'lishini Alloh taolo nasib qilsin. Ahli sunna val jamoaning e'tiqodi aqidasiga ko'ra bu hadis shariflar sahih hadislar mana shu 10 ta odamdan boshqa payg'ambar alayhi salatu vasallamdan keyin o'tgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bashorat bermagan odamlarning bu aniq jannati deyishlikka haqqimiz yo'q. Xuddi mana bu odam aniq jahannamga ketadi deyishlikka haqqimiz bo'lmaganidek. Chunki insonlarning hisob kitobi qiyomat kunidagi bo'ladigan hisob kitoblar to'g'risida Alloh subhanahu va taolo ularni tark qilishlik, iymoniy vazifalarda insonlarni hisob kitobini Allohga tark qilishligimizni buyurgan. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun degan. Men ularga, sizlarga qiyomat kunida nima ish qilganingizlarni hisobini o'zim ko'rsatib qo'yaman degan. Dunyo siyosiy maydoni, ya'ni dunyoda yashash sistemamizda birovning haqqini yemaslikka ma'murmiz. Chandiki peshonalarimiz sajdadan qavorib ketgan bo'lsa-da, chandiki Qur'oni Karimning 30 porasini yodlab, hadisi shariflarni o'rganib tashlagan bo'lsak-da, 20 ta 50 ta joy namozni teshib tashagan bo'lsak-da, dunyo maydonida insonlar bilan oldi-berdi qilishlikdagi qonuniyatga amal qilishimiz shart. Bu kabi ishlar iymon masalasi, ya'ni biz jannatga iymon keltirganmiz. Jannat g'aybiy amallarga, g'aybiy hodisalarga kiradi. Jannat haqidagi, jahannam haqidagi, qabr azobi haqidagi voqealarda to'qilgan gaplarga ergashilmaydi. Hatto ahli sunna val jamoaning peshvo aqida imomlaridan bo'lgan Imom Maturidi rahimahullohning aqida manhajlariga ko'ra aqida matnlaridagi tayaqqun ilmiy haqiqatga sabab bo'ladigan dalil mutawatir bo'lishi kerak. Ohad hadislar aqida ma'nosida e'tiborga olingan taqdirda ham ohad hadis bilan sobit bo'lgan haqiqatlarni inkor qilgan odamni Imom Maturidiy mazhabida kofir deyilmaydi. Mana shu nozik nuqtani ko'pchilik chalkashtiradi. Masalan, bugungi kunda Maturidiy aqidasini adashgan aqida deyotgan ba'zi xavorij tushunchadagi odamlar mana shu o'rinda ohod hadislarni aqidaga olinmasligi Maturidiylarning aybi deyishadi. Vaholanki bu ilmiy haqiqat. Ohod hadislar bilan sobit bo'lgan aqida inkor qilgan odam ahli bid'at bo'ladi, kofir bo'lmaydi. Lekin mutawatir tavotur dalil bilan sobit bo'lgan aqidani inkor qilgan odam dindan chiqadi. Bu nozik nuqtani Imom Maturidiylar bizga asos qilib bergan. Mana shu o'rinda Imom Maturidiyga tuhmat qilayotganlarga raddiya bor. Imom Maturidiy hech qachon aqida matnlarida aqlni naqldan ustun qo'ymagan. Naql mutawatir bo'lsin degan, ohotni ham olmaymiz degan, ya'ni inkor qilsa kofir bo'ladigan miqdordagi dalil mutawatir bo'lsin degan.
Bugun biz hayron bo'layotgan narsa, mana shu o'rinda kechagi oldingi munosabatlarimga ilmiy ma'no qo'shib ketishlikni ma'qul deb bilaman. Madinai Munawvarada Madina Islom universiteti to'g'risida turli xil gap-so'zlar tarqalib yotibdi. U joyda mutadil islom aqidasidan tashqari har xil radikal tushunchalarni o'rgatadi degan fobiya tarqatishyapti. Bir paytlar Hazrat Rahimahulloh ustozimiz ham ba'zi mavzularda shunga o'xshagan narsalarni aytganlar. Ya'ni o'sha siyosiy ma'noda ba'zi davlatlarda tashkil qilingan institut universitetlar qadimgi o'tgan ulamolarimizning aqidalarini taftish qilish bilan o'sha diplom ishlari, magistrlik ishlari qilishgan. Masalan, Nasafiyning aqidasi, misol uchun deylik, Maturidiyning aqidasi, Imom Buxoriyning aqidasi, Abu Hanifaning aqidasi, Imom Kosoniyning aqidasi qilib doktor ishlarini qilishgan o'sha joyda o'tirib olishib. Mana shunaqangi doktor ishlarini himoyasida o'sha Madinai Munawvaraning mashhur olimlaridan birlari stolga mushlab tirik odamlarni kofir qilishlikdan endi o'lganlarni aqidasini o'rganib ularni kofir qilishga o'tyapsanlarmi deb biroz jahl qilgan. Mana shu gaplar bor gaplar, to'g'ri. Lekin Saudiya hukumati oxirgi paytlarida o'sha IShID balosi chiqib, oxiri aylanib bumerang bo'lib Saud hukumatining o'ziga ham muammo tug'dirishi boshlaganda mavzuning jiddiyligini tushunib yetdi ular. O'sha takfir mavzularida mutadillik, vasatiylik tushunchalariga biroz qaytishdi. Va undan tashqari o'sha Madina universitetlarida ilm olayotgan zamondosh musulmon tasavvufni yoqlaydigan aqidasi sog'lom bo'lgan musulmonlarimiz bor. Uni fobiya bilan mutlaq bulg'ab tashlamaslik kerak. Mana yaqinda bir Telegram kanal tashashdi. O'sha joyda bittasi suhbat qilyapti. Nima deyapti? Buxoriyning aqidasi bilan Maturidiyning aqidasi o'rtasidagi farqlar deb mavzu ochib olgan. Xuddi o'sha radikal tushunchadagi musulmonlarning aqidasini o'rganib, ularni kofirga chiqarish uchun urinish proyektining qurbonlarining ishi. Ular yo'q, Imom Maturidiy yo'qlar, Imom Buxoriy yo'qlar, oldimizda kitobi bor, o'zining tushunchasi miyasiga kirib qolgan bir yoqlama radikal tushunchasi bilan Buxoriyni aqidasini o'zicha bizga o'rgatyapti. Xuddi shuning muqobili ham bor. Mana hozir kechagi maqolamizni tagiga kirib olib, falonchining aqidasi haqida nima deysiz, Maturidiymi, Ash'ariymi qilib so'rayotgan johillar bor. Rus tilidan tarjima qilib, o'zini islom allomasi qilib ko'rsatib yuribdi. Hazratdan duo olganimish. IShID falon domlani shayx desa, o'sha domla aybdor bo'larmish. IShID Abu Hanifani ham shayx deydi. Abu Hanifa terroristmi? Mana shunaqangi tushunchalar bor. Biz islom aqidasiga ko'ra g'ayb xabarlarni beradigan sahih dalillar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan kelgan dalillar bo'lishligi kerak. Mana bu hadis shariflar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan bizlarga yetib kelgan sahih rivoyatlar. Bunda 10 kishining bashorati bor. Yana Sa'id ibn Zayddan ham rivoyat bor. Sa'id ibn Zayd an-nabiy fil jannati boshlaganlar u kishining hadislarida. Payg'ambar jannatda, Abu Bakr jannatda, Umar jannatda, Usmon, Ali deb sanab-sanab 9 ta sanaganlar. Shunda 10-si kim deganda xijolat qilganlar, 10-si o'zlari bo'lgan. O'zlarini ham jannatda ekanlarini bashoratini hadis shariflarda rivoyat qilganlar. Ya'ni Sa'id ibn Zayd radhiyallohu anhu. Endi shu joyda Ahli Sunna val Jamoaning tushunchasi, Ahli Sunna val Jamoaning manbalarida shu 10 ta sahobadan boshqa jannat bashoratini olgan odamlar bormi degan savolga ulamolarimiz bil ittifoq borligini aytishgan. Alohida-alohida hadislar, alohida hodisalarda ularning jannati ekanligi haqida hadislar bor. Bu 10 ta sanalgan sahobiy kiromlar
bitta hadisda jamlama bilan kelgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bitta sanaganlarida 10 ta odamni birdan sanaganlar. Abu Bakrdan boshlab Abu Ubayda, Amir ibn Jarroh radhiyallohu anhum ajma'inlarni bitta deb sanaganlar. Bundan tashqari alohida alohida hodisalarda alohida insonlar haqida falonchi jannatda, piston oila jannatda degan hadislari bor. Bulardan biri Ali Yasir deyiladi, Ammor ibn Yosirning oilasi. Yosir oilasi. Ammor ibn Yosir sahobai kiram dadalari Makka-i Mukarramada kul, kambag'al, hech narsasi yo'q oila. U kishining onalari Sumayya oilaning onasi. Bular o'ta qiyin ahvolda islomga kirganligi uchun, Robbim Alloh deganligi uchun qattiq tazyiqqa uchrashgan. Dindan qaytmasang o'ldiramiz deyishgan. Hatto Sumayya radhiyallohu anhoga sen Muhammadni chiroyliligi uchun iymon keltirdin deb unga o'ynash bo'lyapsanmi deb to'xmatam qilishgan. Bu pastkashlarning qalblari bir xil bo'ladi-ya, aytdik o'tgan safar. Tashabahat qulubuhum. Bu pastkashlar iymon keltirgan Sumayya keksayib qolgan ayolni payg'ambar alayhi salatu vasallamga o'ynash qilish xunuk gap bilan shunaqangi haqorat qilishgan. Oxiri juda og'ir holatda o'ldirishgan. Islom musulmonchilik dinida ilk shahida ayol hisoblanadi Sumayya radhiyallohu anha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ular o'ta qiynalib yotgan holda o'tarkanlar yig'lashib, ey Allohning rasuli, bizga juda og'ir bo'lyapti deganda sabran Ali Yasir, sabran. Fa inna maw'idakum al-janna. Sabr. Ey Yasir oilasi, sabr qilinglar. Sizlarga jannat va'da qilingan. Derkanlar bu hadis sharif payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir qancha turuqlarda kelgan. Ya'ni Ali Yasirga Yasir radhiyallohu anhu ning o'g'li, ayollari, o'sha oilalariga jannat va'da qilingani to'g'risida ham sahih hadislar bor. Qur'oni Karimdagi a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ahasiba an-nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun oyati aynan o'sha Ali Yasirga azob, uqubat, musibat kelayotgan paytdan nozil bo'lgan ekan. Ya'ni odamlar biz iymon keltirdik deganlaridan so'ng kim bo'ldi? Deganlaridan so'ng hech qanday imtihonsiz tashlab qo'yiladilarmi degan oyati karima nozil bo'lgan ekan. Sizlardan uzr so'rayman. Bizni boshlig'imiz chaqirib qolishdi. Agar imkon bo'lsa kutib tursanglar 5-10 minutda kelaman inshaalloh.
السلام عليكم ورحمة الله. Xo'p, demak, Oli Yosir oilasining ham jannatiy ekanliklari to'g'risida alohida bashorat bor ekan. Oli Yosirga kim kiradi? Oli Yosirga Ammor, ya'ni Yosirning o'g'li Ammor radhiyallohu anhu. U kishining otalari Yosir, akalari Abdulloh, Abdulloh ibn Yasir. Onalari Sumayya, Ammorning onalari. Ular Oli Yosirga kiradi. Bularning jannati ekanlari ham alohida hadisda, alohida hodisada rivoyat qilingan ekan. Undan tashqari yana hadis shariflarida Amr ibn Jamuh radhiyallohu anhu ning jannati ekanlari to'g'risida alohida hadis bor. Amr ibn Jamuh Badr g'azotiga qatnashmaganlar, qatnashmaganlarning sababi oyoqlari cho'loq bo'lgan ekan, oyoqlarida biroz muammo bo'lgan, qatnashmaganlar. Uhudga chiqaman deganlarida farzandlari man qilishgan ekan, siz bormang. Alloh taolo sizga uzr bergan-ku deb. Shunda u kishi meni Alloh beradigan jannat va'dasidan to'smanglar, shahodatdan to'smanglar deb chiqqanlar. Va o'sha Uhudda bu jannat bashoratini olgan ekanlar. Undan tashqari Bilol ibn Raboh radhiyallohu anhu ning ham jannati ekanlari to'g'risida alohida hadis bor. Abdulloh ibn Burayda otalaridan rivoyat qilgan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Mirojga chiqqanlarida u kishining oyoq ovozlarini, kavushlarining qadam ovozlarini eshitib, bu nima degan ekanlar. Deganda ular Bilolning oyoq ovozlari deyishgan ekan, ya'ni bu Jabroil alayhissalotu vassalom bilan Mirojda jannatni oldidan o'tganlar. Shunda Bilolga aytgan ekanlarki, "Ey Bilol, seni oyoq ovozlaringni jannatda eshitdim. U nima seni bizdan o'tkazib darrov jannatga kiritib qo'ydi?" Deganda, "Bilmayman Allohning rasuli. Men qachon tahoratim sinsa, tahorat olaman. Qachon tahorat olsam, albatta 2 rakat namoz o'qiyman." Deganda payg'ambar alayhisalom biha degan ekanlar. Mana shu sababli sen jannatga kirgan ekansan degan ekanlar. Bu ham alohida hadis. Bu hadisni ham Ibn Hibbon sahihlarida kelgan sahih hadislardan.
Bilal'nin cenneti ekelliği doğrusu da alahıda rivayet hesaplanadı. İmam Hasan ve İmam Hüseyin radıyallahu anhumalar doğrusu da bunlar cennetinin yaş yigitleri, cennetinin rayhalları degen manada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den alahıda rivayetler var. Bunu İmam Tabarani rivayet kılgen Tabarani'nin rivayetindeki raviler barçası sahih raviler yani sika işançlı raviler ikerliğine içken eken. Ondan taşkarı Cafer ibn Abu Talib. Abu Talib'nin oğulları vardı. Bittesi Ali radıyallahu anh hubusu, bittesi Cafer. Cafer-ı Tayyar deyiladi. Yani Cafer'ni cennetinin uçedigen yigitlerden. Cennette o kişiye nispeten triklik çağları da ya cennetke karab uçup gitgenleri doğrusu da hadis var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kişinin bir gazvada iki kolları kesilgenini, başaratını berediler. İki kol kesilip halak, şehit kılıngenleri zahatı o şey kolunun ornige Allah subhanahu ve ta'ala o kişiye kanat bergenliğini Cebrail aleyhissalatu vesselam ve Mikail aleyhissalam bilen birge uçup cennetke çıkıp gitgenleri doğrusu da hadis var. Mana şu hadisinin dalaletine göre Cafer-ü Tayyar deyiladi. Yani uçadigan kuş cenneti Cafer namını olganlar. Ukkaşa namı bilen meşhur Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni Uhud cengiden aldım bu sekerek sahabelerini saf kılıp koyup uşa kullardaki hassaları bilen turtkellerini misal kılıp Peygamber aleyhisselam mende eğer kimni uçu bulsa olsun kıyametke kalmasın deyip sahabelerini kimni mende uçu bar deyip ihtiyar bir gelleri de ukkaşa aldınge çıkken ey Allah'ın Resulü mende bir keltekile gensiz şunu uçuna almakçı mendeydi şunu da bopte al uçini degende ya siz beni keltekile genizde kimim yok idi sizi kimizi geçin deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam üstündeki küyleklerini yani kimlerini yetkenleri de varıp kucağına varadı. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın muhurlarını kurmakçı buldum. O kişinin bedellerine tegmakçı buldum degen manalarda rivayetler var. Bu rivayetlerini sanatları doğrusu da türlü gap sözlerden taşkarı. Uşa Ukkaşa ibn Muhsinil Asadi radıyallahu anhunin şu yani şu hikayenin kahramanının cenneti ekelliği doğrusu da hadis-i şerifler mevcut. İken bunu İbn Abbas'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rivayet kılgan ekenler Peygamberim aleyhissalatu vesselam'dan bunu Sahih Müslim'in muhtasarı da kitab-ı imanda keltirgen eken yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gelecekte boladigan gelecek zamanda boladigan katta katta gazatlar hakkında gapirganlari da o'sha cennetiler hakkında gapirganda ukkoshi o'rnidan turib Allah'ın Resulü dua qiling men o'shalardan bo'lay deganda sen o'shalardansan deganlar yani cennetilerdensan deganlar orqalardan bir kişi o'rnidan turib ey Allah'ın Resulü meni ham dua qiling deganda ukkoshi sandan o'tib ketdi deganlar. Mana shu hadis u kishining cenneti ekelleri doğrusudaki kegen hadislerden biri. Yine Usayrim Amr ibn Sabit degen sahabe doğrusu da rivayetler var. Umumi manası sahabelerden birileri uzlarının şagirdleri, tabiilerine etkiler ki sahabeler içi de iman keltirip bir vaxt namaz okumasından turup cennetke kirgen adam tanıyırlar mı degen de tabiiler yok deyişken. O kişi ki Usayrim Amr ibn Sabit'ni aytib bergenler. O kişi iman keltirgen, avvalo İslam'a karşı bo'lgan, Uhud g'azoti da iman keltirgen, o kişinin kavmiga bo'lgan hücumda ularga karşı turgan ve jarohatlanganlar ichida jarohatlangan ve halok bo'lgan. İman keltirip, düşmanga karşı o'z erzini, kavmini, imanını himoya qilib jang qilgan ve vafot topgan ve cenneti ekanligi to'g'risida bashorat olgan ekan. Mana şu umumi
qisqacharoq bugungi suhbatimiz, shomam yaqinlashib qoldi. Inshaalloh kelajakda Alloh nasib qilsa, u asharay mubashshara, ya'ni jannatiy ekanligiga bashorat berilgan yuqorida sanab o'tgan hadisdagi 10 sahobaning hayotlari to'g'risida alohida inshaalloh suhbatlashamiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni barchalarimizga manfaatli qilsin. Jannat bashoratini olgan sahobalarning hayotlaridan o'rnak olib, agar hozir bizga bir kishi kelibsan, jannatiysan desa ham, o'sha sahobalarning tariqatida, sahobalarning tushunchasida hayot kechirib borishligimizda Alloh subhanahu va taolo bizlarga yordamchi, madadkor bo'lsin. Haq taolo qilayotgan ishlarimizga manfaat bersin. Dinimiz, shariatimizni o'rganib, o'zining roziligi ni qozonib borishimizga yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.